AQSh Isroil-Eron urushiga endi Livan ham qo'shiladimi? Livanning Hizbulloh guruhi ikkinchi marta o'tar kechasi Isroilga raketalar uchirdi. Yahudiy davlati javob zarbalari yo'lladi. Eronning Islom inqilobi qo'riqchilari korpusining xabar berishicha, guruh shu tongda bosib olingan hududlarga raketalar va uchuvchisiz uchish qurilmalari orqali zarba bergani uchun javobgarlikni o'z bo'yniga olgan. Hizbulloh Isroilga hujumni Ali Xomanayning toza qoni uchun qasos, Livan va uning xalqini himoya qilish hamda Isroilning takroriy hujumlariga javob sifatida amalga oshirganini ma'lum qildi. Shu bilan birga Livan bosh vaziri Navaf Salom mamlakat janubida amalga oshirilgan raketa hujumlarini mas'uliyatsiz va shubhali harakat deb atagan. Uning so'zlariga ko'ra, bu holat Isroilga mojaroni davom ettirish uchun bahona bo'lishi mumkin. Isroilga tegishli nashrning yozishicha, Hizbulloh 2025-yilning yozida Isroil va Eron o'rtasida 12 kun davom etgan urush paytida Isroilga hujum qilmagan. Bu guruh 2024-yilning noyabrida AQSh vositachiligida Isroil va Livan o'rtasida erishilgan o't ochishni to'xtatish kelishuvi kuchga kirganidan beri ilk bor Isroilni o'qqa tutgan holat hisoblanadi. Tehronning Yaqin Sharqdagi asosiy ittifoqchilaridan biri hisoblangan Shia musulmon guruhi, ya'ni Hizbulloh 28 fevral kuni Eron bilan birdamligini bildirdi. Biroq mojaroga bevosita aralashish yoki aralashmasligi haqida aniq bayonot bermagandi.